O'zing bilmaysan, opamdan. Nechi pul aka bu yong'og'ingiz? 350 ming. Donasimi? Yo'q, nimasida, bir juftida. Nechi kilo pul? 17 kilo. Baribir ko'tarib beringda. Keyin aka, oyog'ingizga yaxshi narsalar bor, hozir man sizga bunga qarang, mana bunday narsalarim bor, mana bulardan bor. Bularni o'chinga 90 ming qilib beraman aka, 130 000 so'mdan kiyib ko'rib, qaysi biri yoqsa, bemalol mana shularni olaverasiz. Sizni razmeringiz bundan bor, mana shu bor, xohlasangiz siz ham bor. O'zi bugun chiqdi. O'zi bugun chiqdi. Bo'ladimi? O'zi man aytmadim. Mana shu 7 uchun sizga uyga рабочий ga kelsangiz 10 000 berasiz. Mana menga qarang. Yetti. Agar menga Razmer bo'ldi. Uyga bir oddiy bir Рабочий mi, yangimi? Opa? Yangimi, рабочий? Yangi, kiyilmagan, yangi. Mana qo'ydim. Agar sen kiyaman mayli nevara desam. Men mardga mard bobojon. Mana bunisi ham zo'r ko'ylak. Lekin arzon sotiladi Bunisini ham bozorda. So'rang kimdan. Xotin. O'tiring, xotin. Mayli. Aytaman. Ha. Yosh pul deyapti. Lekin boshqa joyda Ko'ring, ko'rsa ko'ylaklarni. Ko'ylaklarni bor, 100 so'm desam. Ko'rsan birovni ol, o'rniga. Ikkovdan birovini. Yo'q, bular kecha ana opalar ko'rdi, yosh qizchalarniki deb olmadi. Yuvib tashlasalar. O'rniga ol, bo'lmasa. 10 000 so'm qaytaraman. Men shularni 15dan oldim. 15dan olib getirdim. Nima ishlar charchaydi? Dipda. Topqonlik senglingizda. Hozir nima qildi, nima desam.